Men baxtni ko'rganman aniq. O'rdada nogahon kelgan ro'baro, qish kuni paltoga olgan o'rani, besas bir hayratda qotgan. Voy voy. Yo'lka chekkasida baland chinorlar, qator tizilishgan beharakat, jim. Don qotgan bekatlar, qorlar, shiorlar. Ammo baxt ekanin bilmagan hech kim. Baxt juda chiroyli edi, chiroyli sovuqda yuzin yashnashi, hatto qor poyida g'irchillar edi. Tanini essa ham o'tkir oshnasi, yuzi tegrasida ro'moli tuman, bir uchi kiftiga tashlangan edi. Lollikdan boshqa hol bo'lgan ediman, uni ko'rib bu ish boshlangan edi. Men baxtni ko'rganman aniq. Hatto ko'zlarimiz to'qnashgan bir zum, o'rtada bo'lmagan salomu alik, faqat lablariga qo'ngan tabassum. Shu tarz o'tib ketgan yonimdan tashxis, jonim chiqmaslikka u dam yaragan. O'girilib qarasam ortimga ilkis, ishoning, ishonmang, u ham qaragan. Shundan buyon menga bu dunyo bir pul, nomard g'alvalari etolmas ozor. Yuragim erta kech she'r bilan mashg'ul. Baxtni uchratganman, nima g'amim bor. Yonib kirib kelsam yurishim sarbast. Fasod davralarda g'iybat tinadi. Axir menga hech kim kelolmaydi bas. Baxtni uchratganim barcha biladi. Mardligim bilishar do'stu yov ogoh. Nechun baxtni yur deb qistamaganman? Baxtni etmaganman, ne uchun hamroh? Bebaxt bo'lishini istamaganman.